Bu yerda qiladigan ishingiz tugadi. Kamronni uylantirdim. Ota bo'lib turdingiz. Buning uchun katta rahmat sizga. Shodiya, shuncha yil birga yashadik. Bu o'tmishingizda qoldi. Seni deb mashinamni sotdim, ishimdan ajraldim, yana katta qarz olganman. Xuddi xotiningizga o'xshab anqovsiz. Nima, shirin gapirgan odamga uchib ketaverasizmi? Ha, aytgancha. Xotinchangiz ham haydaribdi. Xabaringiz bo'lsa kerak. Yaxshisi boring. Xotinchangizni toping, birgalashib ikkovlaring yashanglar. Meni tinch qo'yinglar. Shodiya, seni haliyam yaxshi ko'raman. Yig'ishtiring bunaqa gaplarni. Mayli, ikkalamiz uy olib chiqib ketamiz. O'g'ling shu yerda yashayveradi. Asabimga tegmang, iltimos sizdan. Mana bitta boshimni qotirmang-da, ko'zimdan dab bo'ling. Tushundingizmi? Kelinimni oldida tilimni qismang. Bilasiz-a, tillachiman. Bitta qo'ng'iroq.